Assalomu alaykum, kuzatuvchilarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, mazanglar yaxshimi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bugun 14-yanvar, Vatan himoyachilari kuni. Hamma yurtdoshlarimizni tabriklayman, Vatan himoyachilarini tabriklayman. Shu jumladan adajonimni, akajonimni, ukajonimni, ularni ham tabriklayman. Adajon eng zo'r dadasiz, akajon eng eng zo'r akasiz. Ukajonim, mehribonim, zo'r zo'r ukajonimsan. Bayraminglar bilan tabriklayman. Dunyo turguncha turinglar. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyat qilib yetishib yuringlar. Saxiy baylardan qatoridan qilsin hammamizni. Kuzatuvchilarimni ham, dunyodagi jamiki insonlarni, kimni akasi, ukasi bo'lsa, hammani tabriklayman. Shu jumladan xo'jayinimlarni ham. Boringizga shukur. Siz zo'rsiz. Всегда, har doim zo'risiz. Birinchisisiz. Alhamdulillah, boringizga shukur, adajonisi, bayramlaringiz bilan. Hammani tabriklab qo'yinglar mani nomimdan. Shu qatordan o'g'limni ham.